Assalomu alaykum qadrdonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Charchamasdan, sovuqlar bilan bayramlarni yaxshi o'tkazdilaringmi? Bir anchadan beri gapirib video qilmagan edim, shunga video qilyapman. Men ham qishloqqa kelib, qishloqda yuribman. Ozmoz zerikish bor. Baribir shu bugun bir do'stimni uyida hashardaman. Shuning uchun sal eski kiyinib olganman. Endi qishloqda hamma shu yerda yuradi. Mana oddiy shatak oyoqda, eski Jigulida yuribman. Kommentariy yozinglar, kommentariy. Ko'p pala kommentariy yozinglar. Nima qilyapsizlar sizlar? Nima ish qilyapsizlar sizlar? Yozinglar, o'qib, sal zerikmay turaman. Kim qayerdan kuzatyapti? Hamma narsani nima bo'lsa yozinglar. Men Surxondaryo viloyati Denov tumanidanman. Denov. Sizlar qayerdansizlar? Yana bir iltimos, agar menga podpiska bo'lmay kim kuzatayotgan bo'lsa, menga podpiska bo'lib qo'ysalaring xursand bo'lardim. Bitta qishloqda bolasini podpiska qilsalaring, qilsalarda endi videolarim ko'proq ko'rilsa, yana video chiqarib kelardi. Ko'rilmasa chiqarib kelmay qoladi. Shuning uchun hammalaringni hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Oldingi jinni ketdi videolarni qaysi yoqmasa aytsalaring, o'chirib yuboraman. Bunaqa videolar kerak emas. Endi ularni vaqtida to'g'risi nima deydi, aktiv uchun qo'yilgan. Hozir o'zim ham yoqmaydi, uyalaman videolarni ko'rib qolsam. Nima deyman endi? Sovuq kun. O'zlaringga ehtiyot qilinglar. Qalinroq kiyinib yuringlar. Menga o'xshab boshlangan hasharga borib turinglar. Bu dunyoda yaxshilik qoladi. Hamma narsani pulga chaqirmay. As bo'lsa ertaga yana Termizga ketaman. Pravani amaliy imtihondan ham o'tib olsam, prava bor shu bilan. Qo'rqmang, bu joyga boraveramiz. Hozir santexnikman, oshnam magazindan ozgina uyda ishi bor ekan. Shurbatdan olyapti, krandan sovuq etganiga shuni paletlab sozlab beraman. Shu qo'ldan kelgancha yuribmiz. Gaplarim bir-biriga qovushmayotgan bo'lsa, o'zdan qovushtirib olasizlar. Uncha gapga yo'qman, bilasizlar-ku, jim turib video olaman har doim.